Rossiya va O'zbekistonning 70 yillar davomida hududiy yaxlitlik SSSR nomli ulkan davlat birlashtirib turgan bo'lsa, mustaqillikdan keyin bu ikki davlat ma'lum bir muddatli umumiy tarixga ega alohida mamlakatlarga aylandi. Ammo o'zaro aloqalar turli yillarda hukumatlarning munosabatlariga ko'ra goh masofa saqlagan, gohida esa qizg'in holda davomiylashib kelyapti. Buguncha Rossiya va O'zbekistonni nima bog'lab turadi? O'zbekiston Rossiyani nimalari bilan o'ziga tortyapti? Ya'ni umuman o'z Rossiya imperiyasidan tortib, keyin mana sobiq ittifoqi bo'ldi, mana hozir Rossiya alohida davlat bo'lgan bo'lsa, O'rta Osiyo mamlakatlari, umuman sobiq ittifoq mamlakatlarini Rossiya o'zini ya'ni kim manfaatlari doirasi deb ushlab turishi, ya'ni kim geosiyosiy tomondan bu menga qarshi davlatlar, undan boshqa davlatlar, masalan g'arb mamlakatlarini bir ta'sirida bo'ladigan bo'lsa, bu biz Rossiyaning chegarasiga yaqin bo'lgan sobiq ittifoqli mamlakatlarni Rossiya doimiy shu boshqa g'arb mamlakatlarning ta'siriga tushib qolishidan, ular bilan ko'proq iqtisodiy yoki boshqa hamkorlik qilishidan qizg'onib, ya'ni o'zini ta'sir doirasida ushlab turishga harakat qiladi. O'zbekistonning bugungi ochiq siyosati va turli hamjamiyatlarga qo'shilayotganidan Rossiya nima uchun xavotirda? Sababi bunday jarayonda Markaziy Osiyodagi eng Rossiyani azaliy maqsadi bo'lgan mintaqadagi boshchilikni boy berib qo'yish niyati yo'q. Sababi AQSh bilan Xitoyni birinchi o'rinda investitsiyalari katta bo'lgani va O'zbekistondagi faolligi Rossiyani manfaatlariga zid keladi. Shu sababdan ham Rossiya birinchi navbatda geosiyosiy manfaatlari orqali O'zbekiston bilan ittifoqdosh bo'lishga intiladi. Shu maqsadiga erishsa, albatta bu geosiyosiy raqobatda Xitoy va AQSh yutgan hisoblanadi. Buni, ya'ni yutganini birinchi belgisi bo'ladi. Tahlilchilar Rossiya-O'zbekiston munosabatlarida geosiyosiy manfaatlar bilan birga harbiy hamkorlikning ham ahamiyati kattaligini bildirishmoqda. Bu nimalarda ko'rinadi? Rossiya va Qozog'istonni Afg'onistondan ayirib turuvchi o'ziga yarasha bir bufer hisoblangan O'zbekiston harbiy salohiyati bilan juda ham yetakchi hisoblanadi va shunday harbiy salohiyatini hisobga olib, mintaqadagi xavfsizlikdagi o'rnini hisobga olib ham O'zbekiston Rossiya uchun strategik muhim hisoblanadi. Bundan tashqari O'zbekiston harbiy birlashmadan, ya'ni ODKBdan chiqib ketgan o'z vaqtida va shuning uchun ham Rossiya O'zbekistonni birlashtirish uchun ittifoqdosh bo'lishga harakat qiladi. Xavfsizlikdagi O'zbekistonning o'rni Afg'oniston bilan bog'liq masalalarda ham, mana shu chegaralarni mustahkamligida ham, Tojikistondan farqli ravishda O'zbekistonning chegaralari juda ham mustahkam va bu albatta shak shubhasiz shu harbiy nuqtai nazardan ham O'zbekiston Rossiyani juda ham qiziqtiradi. Ikki davlat orasida iqtisodiy aloqalar yillar davomida bo'lib kelgan. Bu borada bugungi kunda O'zbekiston kelajagida Rossiya qanday o'rin egallaydi? O'zbekiston Rossiyasiz yashay olmaydimi? Rossiya umuman sobiq ittifoqda o'sha tuzilgan iqtisodiy boshqaruvga ko'ra, masalan, Markaziy Osiyo mamlakatlari xomashyo manbai bo'lgan, bir qancha boshqa davlatlarda ishlab chiqarish sanoat korxonalari bo'lgan. Ya'ni har bitta sanoat korxonasi bir-biri bilan shunaqa xomashyodan bog'liq bo'lgan. Va undan tashqari, hozirgacha biz bir-birimizga sotadigan mahsulotimizga o'zaro katta talab yo'q. Ya'ni kim o'sha sertifikatsiyalar bo'yicha, ularni bir sifati bo'yicha talablar, mana O'zbekistondan boryapti turgan meva-chevi mahsulotlarini shu turishida Yevropaga yoki Yaponiyaga sotib bo'lmaydi. Ya'ni kim ma'lum bir o'sha dorilarni kamroq solish talab qiladi ular, ma'lum bir qadoqlash talab qiladi, shunga sertifikatlar talab qiladi. Ya'ni kim Rossiyaga sotib olib sotishimiz osonroq. Ularni ham tovarlar bizga kelishi osonroq. Shunga o'xshagan holatlar bor, ya'ni kim iqtisodiy tomondan bir-birimizga bog'liq joylarimiz bor. 5-chi omil migratsiya. Bugungi kunda Rossiyani o'zbekistonlik muhojirlarsiz tasavvur qilib bo'lmay qoldi. Bizdagi o'sha shu hududda vizasiz borib kelish imkoniyati borligi uchun rus tilini ko'pchilik bilganligi uchun bizda va o'sha bozorni ochiqligi uchun, osonligi uchun bizga borib ishlashga ko'pchilik mehnat muhojirlarimiz O'zbekistonga ish topolmasdan birinchi navbatda Qozog'istonga, Rossiyaga borgan. Lekin biz bilamizki, O'zbekiston muhojirlari eng ko'p qiynaladigan, muammo bo'ladigan davlatlar bu Rossiya bilan Qozog'iston. Ya'ni kim eng ko'p o'sha ularning huquqlari buzilishi, ish haqlarining vaqt olinmasligi, bir qancha politsiya bilan muammolar shu davlatlarda. Shuning uchun ham biz aytamizki, iloji boricha, albatta bu narsani tez hal qilish mumkin, iloji yo'q, lekin shunaqangi rivojlangan jamiyatlarga, davlatlarga bizni muhojirlarimizni tayyorlab oldin yuborish kerak. O'shunda shunaqangi muammolar kamroq bo'ladi. Rossiya-O'zbekiston kelajagida migratsiya qaysi tomonga yuz beradi?
Hozirgi Rossiyani demografik ko'rsatkichlari juda ham ayanchlik. Mana shu demografik bo'shliqni Rossiya mehnat migratsiyasi, umum migratsiya hisobiga to'ldirsa bo'ladi. Shunday vaziyatda O'zbekiston o'zini aholini o'sish sur'atlari bilan ushbu bo'shliqni to'ldirish uchun juda ham qulay, ya'ni yaxshi hamkor. Lekin agar Rossiya bilan O'zbekiston ittifoqdosh bo'lganda ham bu ittifoq mehnat migratsiyasiga keladigan aholi huquqiy holatini yaxshilanishini kafolatlay olmaydi. Sababi Rossiyada mehnat migratsiyasiga va umuman migratsiyaga nisbatan aholini ichki kayfiyati, aholini kayfiyati va hattoki hukumatni kayfiyati ham ksenofobiya va shovinizmdan iborat. Shuning uchun bu kayfiyatni qo'llab-quvvatlovchi, ya'ni bu kayfiyatni yo'q, ya'ni bartaraf qiluvchi xatti-harakatlar kuzatilmaydi. Lekin agar O'zbekiston bilan Rossiya ittifoqdosh bo'lsa, mehnat migrantlariga birinchi navbatda iqtisodiy yengillik bo'ladi, ya'ni ularni patent solig'ini to'lamasliklari, registratsiya jarayonidagi yengilliklar kabi narsalar ular uchun iqtisodiy yengillikni yaratib beradi. Shunday vaziyatda bu albatta yaxshi, lekin huquqiy himoyasini kafolatlamaydi, yaxshilamaydi.